assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari milliy bom kanaliga xush kelibsiz ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmasini bosib qo'ying siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik osiyo chempionlar ligasi guruh bosqichi 5 turdan o'rin olgan nasab Alsat bahsi bo'lib o'tdi unda qarshiliklar uchu bir hisobida raqibidan ustun keldi o'yindan so'ng ro'ziqul berdiyev matbuot anjumanida ishtirok etdi hammaga xayrli kech bugungi g'alabaning asosiy omili o'yinni yaxshi tashkil qilganimiz bo'ldi shuningdek raqibning kuchli taraflarini yopishga futbolchilarimiz intilishdi ikkinchi bo'limda hujumda ham omadimiz keldi bizning bu turnirdagi maqsadlarimiz jiddiy edi o'z maqsadlarimizdan qaytmaymiz va keyingi o'yinda ham yaxshi harakat qilib guruhdan chiqish uchun oxirgacha harakat qilamiz deydi Ruziqul berdiyev voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring siz bilan milliy bom kanali bo'ldi sog' va salomat bo'ling